Avvalambor hammaga assalomu alaykum. Kanalimga xush kelibsiz. Mana o'ylab qarasam, anchadan beri bir qiziqarli video qilmagan ekanman. Shunga bir ko'p yurtdoshlarimizni o'ylantirayotgan, nafaqat O'zbekistonda, balki boshqa davlatlarda ham yurgan yurtdoshlarimizni o'ylantirayotgan, qiziqtirayotgan savollar haqida qisqachagina video qilmoqchiman. Agar tayyor bo'lsangiz, ketdik. Oxirgi paytlarda ko'p do'stlarimizdan, ko'p yurtdoshlarimizdan, nafaqat O'zbekistonda, balki boshqa davlatlardan ham turib ko'p savollar tushyapti. Qanday qilib Germaniyaga oson kelish mumkin? Do'stlar, osonlik bilan erishgan narsa, o'zingiz yaxshi bilasiz, yaxshilikka olib kelmaydi. Shuning uchun har narsaning o'zini qiyinchiligi bor. Albatta, bu qiyinchiliklarga ozgina sabr qilib intilsanglar, albatta maqsadingizga yetasizlar. Men bu bilan nima demoqchiman? Germaniyaga kelishni ham oson yo'li yo'q. Har yerni qilmagan orzu, har yerda bordir tosh tarozi deganlaridek, Germaniyaning ham o'ziga yarasha qiyinchiliklari bor. Albatta, bu qiyinchiliklar yengil bo'ladigan, yengil bo'lmaydigan emas. Agarda bu narsa yengil bo'lmaydigan bo'lganda, biz ham bu yerda yurmagan bo'lardik. Men sizlarga bugungi videoyimda qanday qilib Germaniyaga osonmas-u, lekin sizlar uchun juda ham muhim bo'ladigan informatsiyalarni beraman va Germaniyaga qanday qilib kelish va qanaqa yo'llari borligini aytib o'taman. Men bu mavzular haqida juda ham chuqur bormayman, chunki o'zi meni bermoqchi bo'lgan informatsiya ham boshqa narsa haqida. Shuning uchun sizlarga qisqacha Germaniyaga qanday qilib kelish yo'llari haqida ozgina ma'lumot beraman. Albatta, sizlar buni internet sahifalaridan ko'rib o'qishingiz mumkin. Internetda to'liq ma'lumotlar berilgan. Birinchi o'rinda Germaniyaga kelishni birinchi yo'li shotingizga pul qo'yib, ya'ni bank shotingizga pul qo'yib Germaniyaga chiqasiz. Ikkinchi yo'li esa FSJ yoki Bufdi. Bu haqida ham internetda yozib o'qisangiz bo'ladi. Juda ham ko'p informatsiyalar bor. YouTube'da ko'p do'stlarimiz shu haqida informatsiyalar qilgan. Albatta, bularni ko'rib, siz o'zingizga kerakli ma'lumotlarni olishingiz mumkin. Va albatta, uchinchi o'rinda au pair. Albatta, bu haqida ham informatsiyani internetdan olishingiz mumkin. Bugun men sizlar bilan gaplashmoqchi bo'lgan mavzu Germaniyadagi meditsina haqida. Ko'p O'zbekistondagi yurtdoshlarimiz, nafaqat O'zbekistonda, Rossiya, Belarusiya, Ukrainada yurgan ko'p yurtdoshlarimiz menga SMS qilib yozadi. Qanday qilib Germaniyaga borib, u yerda meditsina karyerasini davom ettirsam bo'ladi degan. Bu oson emas. Buni albatta o'ziga yarasha qiyinchiliklari bor. Albatta, siz o'qib yurgan davlatni ham oliygohi bu yerga standartli to'g'ri kelishi kerak. Bu narsa haqida internetda ham ma'lumotlarni olishingiz mumkin. Siz unga kirib, ko'rib, qaysi davlatda o'qiyotgan bo'lsangiz, shu davlatingiz Germaniyada tasdiqlanganmi, tasdiqlanmaganmi, shuni bilishingiz mumkin. Asosiy mavzuga o'tsak, O'zbekistondagi yurtdoshlarimiz oliygohni bitirganlardan so'ng albatta Germaniyaga kelib, vrach sohasida, ya'ni doktor sohasida ishlasa ham bo'ladi. Ha, informatsiya uchun Germaniyada magistratura yoki ordinatura degan o'qishlar yo'q. Agarda siz O'zbekistonda shu sohada o'qigan bo'lsangiz, bu yerda sizni diplomingiz ham, o'qishingiz ham tan olinmaydi. Albatta, bu yerda bakalavr diplomi bilan ishingizni davom ettirsangiz bo'ladi. Qanday qilib unda specialist bo'laman deb o'ylashingiz mumkin. Albatta, buni ham yo'li bor. Do'stlar, sizlarga yana bir narsani informatsiya uchun aytmoqchiman. Bu yerda Germaniyada bir yaxshi kasbni qo'lga kiritishni xohlasangiz, nafaqat meditsina, balki boshqa yo'nalishlarda ham bir yaxshi mutaxassislikni egallamoqchi bo'lsangiz, albatta sizlardan birinchi o'rinda til sertifikati talab qilinadi. Ya'ni bu yerda o'zining standarti bo'yicha TESTAF, TELC yoki GÖTE sertifikatidan 1-2 darajasi so'raladi. Albatta, ularsiz siz bir o'zingizni xohlagan, ya'ni specialistlik sohasida ishlashingiz qiyin bo'ladi. Iltimos sizlardan, agarda sizlarda til sertifikat bo'lmasa, til kurslariga qatnab, iloji boricha eng kamida B2 darajasida sertifikatni olib Germaniyaga kelishingizni iltimos qilgan bo'lar edim. Negaki, ishingiz juda ham tez, juda ham oson bitadi. Internetlarda ko'p ma'lumotlar nemis tilida beriladi. Agarda siz internetdagi ma'lumotlarni o'qib turib tushunmasangiz, siz bunga hali tayyor emassiz. Iltimos, til darajangizni yana ham yaxshilang. Endi bu yerda vrach bo'lib ishlash uchun qanday dokumentlar va qanday yo'llarni bosib o'tish haqida hozir sizlarga ma'lumot beraman.
Birinchi o'rinda siz albatta til sertifikatini olasiz, aytganimdek B2 darajada va O'zbekistondan bir qancha dokumentlar ketadi. Ular haqida ham sizga to'liq ma'lumotni keyingi videoyimda qilaman. Albatta siz bu yerga kelganingizdan so'ng fahshproh prufun, ya'ni sizning til darajangiz hamda bilim darajangizni sinash uchun imtihon bo'ladi. Albatta siz bu imtihonni topshirganingizdan so'ng siz bu yerda vrach assistenti bo'lib ishlashingiz mumkin. Nega endi shuncha qiyinchiliklardan so'ng, shuncha imtihonlardan so'ng atiga assistent bo'lib ishlayman deb o'ylashingiz mumkin. Bu yerda assistentlar qat vrach ishini qiladi. Vrachlar nima qilsa, assistentlar ham shu ishni qiladi. Bir xil oylik, bir xil ish, bir xil soat. Xuddi shu hamma narsa bir xil. Lekin bu yerda farqi siz hali diplomingizni to'liq tasdiqlatmagan bo'lasiz. Uning uchun sizga 2 yil muhlat beradi. 2 yil ichida approbation, ya'ni yana bir katta ekzamen. Bu haqida ham albatta video qilaman, ozgina qisqacha ma'lumot qilib. Shu approbationni topshirasiz. Shu approbationni topshirganingizdan so'ng siz Germaniyada tan olingan vrach bo'lib ishlaysiz. Sizga yana qanchadir muhlat beradi, 3-4 yil. Shu 4 yil ichida siz o'zingizni yo'nalishingiz bo'yicha, ya'ni specialistlik yo'nalishida o'qiysiz, ishlaysiz va shu 4 yildan so'ng siz specialist bo'lib Germaniyada ta'lim olasiz. Oh my god. Albatta siz specialist bo'lganingizdan so'ng Germaniyada sizga juda ham ko'p eshiklar ochiladi. Juda ham ko'p erkinliklar. O'zingizga xususiy poliklinika yoki praksis ochishingiz ham mumkin. Buni juda ham sizga plus tarafi ko'p. Albatta sizdan buning uchun ozginagina sabr hamda intilish talab qilinadi. Agarda ushbu videoim sizlarga ozginagina informatsiya bergan bo'lsa, men bundan juda ham xursandman. Albatta kanalimga obuna bo'lishni unutmang va albatta kommentariyalaringizni kutaman. Qayerda kamchilik hamda qayerda yana informatsiya, to'liq informatsiya kerak bo'lsa, kommentariyalaringizda yozib qoldiring. Keyingi videolarimda xudo xohlasa aytib o'tganimdek approbation hamda fahshproh prufun haqida ma'lumot beraman. Keyingi videolarda ko'rishguncha sog' omon bo'ling. Sizlar bilan Sherzod Karimov bo'ldi.